kadar dostlar ceng boşlandı. Yakında yine Marhum Murat Xonturayev Samandar Sattorov'u cengi boşlandı çıkardı. Yani şimdi Samandar Sattorov o kolda torda yönlengen zarbı. Aldın gibi taşlarını yaptı ve imkan kadar cengi de yırttı. Yakını yetkeşik hareket kılmakta ama yani bir bayit otomak Kırgızistanlık cengçi. Kırgızistan çempiyonu arılaşacak sanatları boyunca ve hazır uzun hoşçakalış olatı Zekerge kolunu boşaltıp olsa kifoya Samandar bir kolunu hareketsizlendirişke muvaffak buldu. Ve bana bunda ortaş usulünü yüzeye keltirişi mümkün. O'zini o'zi qopqonga tushirishi mumkin bo'ladi hozir Qirg'izistonlik jangchi ikkinchi oyog'i o'tmagan va qo'yib yubordi majbur bo'ldi Samandar bosim o'tkazishga harakat qilmoqda ammo Qirg'izistonlik jangchi vaziyatdan unumliroq foydalanishga harakat qilib ko'rdi. Har qanday vaziyatdan yaxshi chiqib keta olishi mumkin bo'lgan sportchi hisoblanadi. Samandar ve mana bu yerde Qirg'iziston vakili. Qulay vaziyette. Vaziyette unumli foydalanışken stoydur hareket kılıyordu. Nazoratını koyup yuborma yaptı. Utkaz yuborması bu oldu. Hazır bir kısmı bu yerde. Yolunu çıkarıp oldu Samandar. Oyoq zarbalarini yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Qirg'izistonlik jangchi tizzada son qismiga Samandar biroz harakatsizlantirishi mumkin. Va hozir aylanishga harakat qilmoqda. Qirg'izistonlik jangchi takedown amalga oshirish ilinjida. Birinchi harakat zoyi kechdi ammo qarang oyog'ini bog'lab olgan. Oyog'i qo'yib yuborishi bilan hozir bosh qismiga zarba yo'lda Samandar esa atayin hozir bir qo'li pastda vaqtdir tashlashga harakat qilmoqda uddasidan chiqa olmadi darhol turish kerak. Bosim o'tkazyapti hozir. Albatta hozir butun arena Samandarni turib olishiga bo'lgan harakatdan olqishlaydi. Ammo yana bir take down. Qirg'izistonlik jangchi ijrosida Bekmirza Dosmatov kuchli sportchi aytib o'tdik. Kart Amur Temur Fighting Championshipda mana shunday tuziladi. Kuchsiz raqibning o'zi yo'q. Mana bu yerda zarbalar aylanib olishga harakat qilmoqda Samandar. Belga o'tkazib yubormasa bo'ldi. Turib olyapti Samandar ammo hujumni davom ettirmoqda hali Qirg'izistonlik jangchi. Oyog'ini ikkala qo'li bilan ushlab olyapti va yana bir take down. Ha, bosni to'xtatmadi Qirg'izistonlik jangchi. Ikkita zarba qabul qilib oldi. Tizzada zarba. Yana mana shu uslubni qo'llashga harakat qilmoqda va so'nggi 10 soniya. Oh, yetmaydi vaqt. Yetmaydi afsuski vaqt.
Bo'ldi. Raund yakuni geldi. Ha bu raund Qirg'izistonlik jangchi foydasiga ko'plab takedownlar amalga oshirdi. Abdufattoh Shermatov, hozir darhol burchakka keldi va ko'rsatmalar bermoqda. Biz esa takroriy lavhalarni ko'ramiz. Qadrli do'stlar, mana shu raund yuzaga kelgan bo'lib o'tgan. Davlat Rustamov. Arlar jang san'atlariga o'zining hissasini qo'shayotgan insonlardan biri hozir bizga namoyish etib berdi albatta Suqrot Tagiyevning ortida. Ikkinchi raund. Samandar birinchi raund albatta tegishli xulosaga chiqdi. Samandar ham parterda juda kuchli. Faqat raqib ham anoylardan emas ekan buni amalda namoyish etib berdi va ta'kidlab o'tishimiz lozim. Bu holatda chap qo'l yaxshi zarba kuch ketkazyapti mana shuni zarbalar bilan Samandar. Ya'ni vaziyat ustunlikni o'z tomoniga o'tirdi Qirg'izistonlik vakil. Oxirigacha ushlab turdi. Bekmirza Do'smatov. Aylan Mozorbo. Bu borasida ustunlik bor. Biroz lekin bor. Qaytmamada bir xil bo'yi kelgan qayta etishgan. Samandar masofani qisqartirishga harakat qilyapti. Overhand va yana oldinga tashlanyapti. Shundiki parterda kuchliroq ekanligini. Gardda Samandar birgina usul kerak endi hozir. Usul kerak hozir qandaydir ortish, bo'g'ish. Samandar zaxirasida bor yon tarafiga o'tishga harakat qilib ko'rdi. Qirg'izistonlik jangchi usul qo'llamaslik uchun ancha bosim o'tkazishga harakat qilmoqda. Ehtiyot bo'lish lozim hozir zarba yo'nalishga muvaffaq bo'lmoqda. Bekmirza Do'smatov. O'zidan uzoqlashtirib albatta mana shu usulni qo'llashga harakat qilib ko'radi lekin oktagon chetida bu yerda ortga biroz sarishni imkoni bo'lmayapti Samandar uchun. Grand and Pound hozir juda xavfli vaziyat. Juda xavfli holat. Va bosimni oshiryapti. Chiqib ketish kerak hozir oyoq yordamida bo'lsa ham. Maydonning bu tarafiga o'dirishga harakat qilib ko'rish kerak o'zini Samandar. Zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Aylantirib tashlashga harakat qiladimi? Zarbalar yo'llayapti. Bir oyoqni o'tkazib olishga imkon bor hozir. Ammo uddasidan chiqa olmadi. Bu vaziyatda Samandar. Yana imkoniyat yaqinroq kelyapti, bosimni kuchaytiryapti Qirg'izistonlik raqib. Zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda mana shu chog'da, biroz bo'lsa ham muvozanatdan chiqardi raqibni ushbu chog'da, lekin baribir ustunlik Do'smatov tomonida. O
Ah, bir oyog'ini Xabgardga o'tkazib olmoqda. Asta-sekin Mountga albatta. Oktagon chetida bundan unumliroq foydalanish imkoniyati bor qirg'izistonlik jangchida va undan foydalanishga harakat qilyapti. Qani, Samandar bor. Iqtidor unda bor. G'ayrat. Va Samandar arena olqishlashni boshlab yubordi. Qo'llab quvvatlashga, uni yo'qotishga harakat qilyapti Samandar. Juda muhim mana shu palada oyog'ini o'tkazib, bo'g'ish usulini davom ettirish oyog'ini o'tkaza olmayapti. Ushbu jarayonda Samandar yana bir bor ko'ramiz. Endi pasroq o'tirish kerak. Yon tarafli mastasiki mount yotib olmoqda. Qirg'iziston vakili back mount belini beryapti, turishga harakat qilmoqda, bir oyog'i qolib ketdi. Ammo xavfli vaziyat Samandarning o'zi uchun. Oh, tirsakda zarba. Samandar yon tarafdan nazoratni berib qo'ydi raqibga. Bu yerdan chiqish biroz qiyinroq bo'ladi. Asta-sekin Mount holatiga o'tishga harakat qilyapti. Chiqib ketish kerak. Yana birgina harakat, tirsakda zarba. Turish kerak Samandar. Jon jahdi bilan hozir harakatni amalga oshirgan holda qo'lini o'tkazib olishga urinyapti, ammo oktagon chetiga bosimni aynan Qirg'iziston vakili o'tkazgan holda yana jangni parterga olib bormoqda. Shermatov 10 soniya vaqt qolyapti bu yerda. Yana takedown va yana qirg'izistonlik va jangchi ijrosida. Ikkinchi raund yakuniga yetdi. Endi umid faqat Samandarning mahoratiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni muddatdan avval jangni yakuniga yetkazish shart bu vaziyatda. Shart. Shunda qaysi jabhada kuchliroq ekanligini qirg'izistonlik jangchi va mana shu yo'sinda davom etmoqda. Ya'ni jangni parterga o'tkazib bosim to'xtatmayapti. Samandar Sattorov hammasi o'zining qo'lida, kuchli jangchi va hozir amalda namoyish etib berish kerak. Jang boshlandi. Oh, hozir yana zarba. Faollikni ancha oshirdi Samandar. Ammo ehtiyot bo'lish kerak takedownlardan. Ko'rdik. High kick. Yana overhand va mana bu vaziyatda endi foydalansa bo'ladimi? Afsus. Hozir yana qirg'izistonlik jangchi vaziyatdan unumli foydalanmoqda. Back mount o'rnashib olishga harakat qiladi. Zarba ikkinchisi. Turyapti o'rnidan Samandar. Tirsakda ikkita uchta zarba. Va yana jang takedown amalga oshiryapti. Asta sekin to'rga yaqinlashishga harakat qilyapti Samandar. Qirg'izistonlik jangchi bu vaziyatdan unumli foydalanmoqda. Turish kerak, turish kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham vaqt o'tib boryapti. Aylandi Samandar, ammo yaxshilab mahkam ushlab olgan
Qirg'izistonlik jangchi va yana bir takedown amalga oshirishga muvaffaq bo'lmoqda. Ha do'stlar, vaqt o'tib boryapti. Ishoning do'stlar, Samandar Sattorov juda kuchli sportchi, juda kuchli sportchi. Bugun aylana bo'lish uchun harakat qilib ko'radi. Tirsakda tinmasdan zarbalar yo'llayapti qorin qismiga ham. Gardga o'rnashib oldi. Va endi umid faqatgina qanaqadir usulda. Usulda, lekin Qirg'izistonlik jangchi ko'rsatgan oylardan emas ekanligini. Vaqt o'tib boryapti. Gardda Qirg'izistonlik jangchi. Ortish usuliga yo'q, bu yerda imkoni yo'q ortish usulini. Va vaziyatdan aynan Qirg'izistonlik jangchi unumliroq foydalanishga muvaffaq bo'lyapti. Pot holatida Pot holatida hozir jang. Aylandi Samandar. Ammo hali turib olganicha yo'q. Turib olishga imkon bermayapti Qirg'izistonlik jangchi. Shunday yopishib olar ekan, kasti qo'yaverasiz. Ofarin. Ah, o'tmadi hozir. Yana bir marotaba harakat qilyapti. Aylana bo'lsa kifoya. Aylana bo'lsa kifoya. Yo'q, bermayapti. Bermayapti. Do'smatov. Va endi. Endi. Oxirgacha Samandar. Mana shu yerda ortish usuliga o'tsa bo'ladigan holat, lekin juda qiyin. Yana bosyapti, bosimni kuchaytiryapti Qirg'izistonlik jangchi. Va imkon tobora kamaymoqda Samandarda. Jang yakuniga yetdi, qadrli do'stlar. Jang yakuniga yetdi. We'll be right back.
Takrol yapkalarını koşuyoruz.